Assalomu alaykum aziz talabalar, xush kelibsizlar. Kayfiyatlar yaxshimi? Demak, bugungi mavzuyimiz yana grammatika, yana zamon. Fors tilida bu moziyi naqli deb aytiladi. O'zbek tilida o'tgan zamon natijali fe'l. Qandaydir tanishtirilyapti menimcha. Bu aynan ingliz tilidagi present perfect tense-ga taxminan to'g'ri keladi. Juda ham 100% emas-ku, to'g'ri keladigan zamon. Demak, o'tgan zamon natijali fe'li mavzuni yozib qo'yaman. Mozi naqli deyiladi. Xo'p. Zamon bilamiz, o'tgan zamon aniq fe'lini bilamiz. Almashlarni bilamiz. Man, to, u, men, sen, u. Ma, biz, shuma, va onha, siz va ulara. Demak, man, xonde, qarang, xondam, xondam o'qimoq. Xonde, ya'ni sifatdoshi bilamiz. O'tgan zamon sifatdoshiga, demak, o'tgan zamon fe'l negiziga e qo'shimchasini qo'shsak, o'tgan zamon sifatdoshi bo'ladi. O'tgan zamon sifatdoshi oldidan shaxson qo'shimchalarni qo'shamiz. Xonda ham men o'qiganman. To, masalan, rafti. Sifatdosh ko'rinishda birinchi rafti borgan, rafti va plus shaxson qo'shimchasi rafti. U misol uchun kor kardi ast. Faqatgina 3-chi shaxs birlikda shaxson qo'shimchasi emas, as sifatdosh oldin as yozilar ekan. Mo navishte. Nima navishtan? Yozmo. Navishtandan sifatdosh yozsak, navishte yozgan, navishte yozganmiz. Shumo masalan ovoz Xon de it. Siz qo'shiq aytgansiz, men bilaman. Onxo raqsidanmi? Raqsidan. O'zbek tilida ham bor, raqsga tushmoq, demak, raqside. Raqsga tushgan, raqsga tushganlar. Bu qisqaroq kelib bo'ldi. Demak, shaklan tushunarli bo'ldi. Birinchi sifatdosh, o'tgan zamon sifatdoshi va uni oldidan shaxson qo'shimchasi qo'shilgan bo'lsak, demak, o'tgan zamon natijali fe'li formasi hosil bo'ladi. Endi ma'nosiga keladigan bo'lsak, bu o'tgan zamon aniq fe'li bilan qanday farq qiladi? Man xonda, men o'qidim. Man xonda ham, men o'qiganman. Demak, ish harakat o'tgan zamonda bajarilgan, lekin natijasi hozirgi zamonga tegishli. O'tgan zamon aniq fe'lida esa ish harakat o'tgan zamonda bajarilgan va natijasi ham o'tgan zamonga tegishli bo'ladi. Demak, to rafti aytganda u borgan yoki u o'sha borish tajribasiga ega. Man Eron raftiyam. Man Eronga borganman, demak Eron haqida tasavvurga egaman. Man Eron raftdan men bordim. Bu natijador yoki yo'q, biz bilmaymiz hali. Yoki Indoneziyor az Eron omadeyas. Bu o'qituvchi Erondan kelgan. Demak, u ayni damda shu yerda va Erondan kelgan. Xo'p, man narishdi. Bizda qo'limizda qandaydir yozilgan nima fakt bor. Biz yozganmiz. Shumo ovoz xon deyin. Siz qo'shiq aytgansiz. Onxo raqsi deyin. Balki hozir charchab turgan. Ha, onxo raqsi deyin. Rehamin dalil onxo xasta shudan. Shuning uchun ular ozgina charchagan deb aytish mumkin. Demak, ingliz tilidagi present perfect tense-ga o'xshab, o'tgan zamonda bajariladi, lekin natijasi hozirgi zamonga tegishli bo'ladi. Demak, na imkoniy bo'lmasa qayerga qo'yamiz? Har doimgidek fe'ldan oldin. Man naxonda ham, men o'qimaganman. Men kitobni naxonda ham. Men bu kitobni o'qimaganman, hech ham o'qimaganman. To naxti, u kom nakat deb bilamiz. Qaysi qismga qo'shilishini, chunki undan oldingi darsda o'rgatdim. U kor nakarda yaz. Mo na navishtiyim, shumo ovoz naxon deyin. Onxo na raqsida yaz.
o'tgan zamon natijali fe'li haqida nazariy qismi shundan iborat edi. Endi mashqlar bilan mustahkamlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.